Qo'qonlik ayol toshkentlik tanishi puldor inson ekanligini yaxshi bilgani holda o'z rejasini amalga oshiradi. Ikkovlarining ishqiy munosabatlarini qo'l telefoniga yashirin ravishda video tasvirga tushiradi. Keyinchalik ushbu video tasvirlarni tarqatmaslik va tanishlari orasida obro'sizlantirmaslik uchun Qo'qon shahar Ichki ishlar boshqarmasiga ariza bilan murojaat qiladi. Olib borilgan tadbir davomida fuqaro Sharofiddinov fuqaro Yusufjonova talab qilayotgan 60,000 AQSh dollaridan 20,000 AQSh dollarini berayotgan vaqtda ichki ishlar xodimlari tomonidan qo'lga olingan. Agar siz Moskva va Moskva oblastida bo'lsangiz, Qozog'istonga zamonaviy mashinalarda borib kelmoqchi bo'lsangiz, sizlarga Sodiqboy ukamni tavsiya qilaman. Dokumentlaringizda ham ozgina muammo bo'ladigan bo'lsa, Sodiqboy ukam bularni ham qilib beradi. Ekraningizda ko'rib turgan raqamlarga telefon qiling va Sodiqboy ukamning xizmatidan foydalaning. Omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, Omad selkasi Apsaniyada promokod shovshuvni terib 100 dollarni egasi bo'ling. Ba'zida kinolarda firibgarlik, tovlamachilik aks etgan sahnalarga duch kelamiz. Avvalambor assalomu alaykum, Shovshuv TV kanalining kuzatuvchilari. Bugungi video bilan sizlarni faqatgina ogohlikka chaqirmoqchiman. Do'stlar, hozirda o'zimizni yashab turgan hayotimizda mana shunday voqealarni eshitib va ko'rganingizdan keyin ozgina bo'lsa ham hayratga tushasiz. Bugungi videomizning qahramoni fuqaro o'zi yashirincha ishqiy munosabatda bo'lib yurgan ayol tomonidan jabrlangan. Ayol o'sha erkak bilan ishqiy munosabatda bo'lgan videosini internet tarmog'iga tarqatib yubormasligi uchun o'sha erkakdan 60,000 AQSh dollari talab qilib, shantajlik yo'liga o'tgan. Videoni diqqat bilan oxirigacha tomosha qilganingizdan keyin bu videoga o'zingizni fikr mulohazalaringizni bildirib qolasiz. Chunki do'stlar, hozirda jamiyatimizda bo'layotgan mana shunday xunuk illatga biz sizlar bilan chek qo'yamiz degan umiddamiz. Chunki bizni kuzatib, bizni qo'llab turgan o'zbek xalqi mana shunday insonlardan ogoh bo'lishini sizlarga tavsiya qilib qolaman. Ogohlik bu davr talabi. Toshkentlik fuqaro Sharofiddinov Qo'qonlik ayol bilan tanishib, tez-tez qo'ng'iroqlashib turadi. Qo'qonga tashrif buyurgan paytlari uning xonadonida mehmon bo'lib, ko'nglini xushlab yuradi. Poytaxtlik fuqaroning navbatdagi Qo'qonga tashrifi unga anchagina qimmatga tushdi. U telefon orqali suhbatdagi kelishuvga asosan Xushdori Yusufjonovaning uyida yana mehmon bo'ladi va u bilan ishqiy munosabatga kirishadi. Qo'qonlik ayol toshkentlik tanishi puldor inson ekanligini yaxshi bilgani holda o'z rejasini amalga oshiradi. Ikkovlarining ishqiy munosabatlari qo'l telefoniga yashirin ravishda video tasvirga tushiradi. Keyinchalik ushbu video tasvirlarni tarqatmaslik va tanishlari orasida obro'sizlantirmaslik uchun 60,000 AQSh dollari talab qiladi. Bu orada nima qilishga boshi qotgan fuqaro Sharofiddinov Qo'qon shahar Ichki ishlar boshqarmasiga ariza bilan murojaat qiladi va maxsus tadbir o'tkaziladi. Olib borilgan tadbir davomida fuqaro Sharofiddinov fuqaro Yusufjonova talab qilayotgan 60,000 AQSh dollaridan 20,000 AQSh dollarini berayotgan vaqtda ichki ishlar xodimlari tomonidan qo'lga olingan. Mazkur holat yuzasidan fuqaro Yusufjonovga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165 moddasi 3 qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olingan. Hozirda mazkur holat yuzasidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Mana do'stlar, videoni ham ko'rib bo'ldik. Siz qanday fikrdasiz? Biz sizlarni fikringizni o'qib, keyingi videolarni sizlarni fikrlaringizdan kelib chiqqan holatda tayyorlashga harakat qilaman. Mana shunday insonlardan ehtiyot bo'ling.